Taqdirlar yoxud paskuda qaynota. Ikkinchi qism. Kelin, nima ovqat boshladingiz? Qo'llarimni o'ynatib dimlama boshladim, adajon. Dimlamaga shuncha go'sht solasizmi, kelin? Hali buni yangi yil kuni ham yeyishimiz kerak. Ovqatga go'sht ham chiqsa bo'ldi. O'zi go'shtsiz ovqat yeyverib, ichim achishib ketdi, vele pas. Sog'mashodim. Ha, adajon. Nima qilyapsiz, kelin poshsha? Doimgidek serial ko'ryapman, adajonim. Bu uyda taqdirlar vaqti televizor ko'riladi. Kelin, otangiz to'qti pulini to'laydimi? Olib keling bu yoqqa. O'rgildim. Siz turkizdan charchab televizor yo'qodim desamda, o'lib ham qolmadi shu sassiq choy. Otajon. Shunaqa mazam bo'lmayapti. O'g'lingizdan so'rasam, adamdan pul ol dedilar. Doriga pul berib turing, iltimos otajon. Kim aytdi sizga menda pul bor deb, kelin? Bular bo'lmasga dori ichaverasizmi? Bizning uyda faqat komaga tushganda dori olinadi. Yo'q bu. Unda men komaga ketdim. Taqdirlar yoxud pomidor parast qaynota. Birinchi qism. Kelin. Ha, kelin. Labbi otajonim. Xolodilnikda 7 ta pomidor bor edi. 6 ta qolibdi. Bittasi qayerga ketdi? Jig'ildog'im qaynagancha men yeb qo'ydim otajon. Ha, jig'ildonni chirib tushsin. Bitta pomidor jalqa ketdi, onasi deyapsiz. Qattanam yedim shu zormandani. To'g'ri meni. Kelin, men bu shampunni olib kelganimga 4 oy bo'ldi. Qolmabdi-yu. Kim tugatdi buni? Boshim kirib bo'lganiga ishlatuvdim-da. Izvining otajon. Tejab ishlatsa 1 yilga yetardi, kelin. Ha, beli og'rimagan non yeyishini ko'r. Minnat qilmay o'la, sassiq chol. Kelin, ha. Mana o'sha chirigan pomidorlaringiz, adajon pomidorlar meni siz umrimni yedingiz. O'lsiz pomidor yeyib ko'rmamiz, xudoyim. O'zimni bechora pomidorlarim. Kelin, Labbi tanladim adajonni. xolodilnikda 5 ta bodring bor edi. Filmda aktyorlardan Ruslan Baratov, Roziya Bonu Do'stova, dublyajda artistlardan Xonzoda Do'stova, operator Azamat Abdusamadov. Birinchi qism tugadi.